Ey, братишка, san qayoqqa ketyapsan? Bir ikkita tanga tashlab ketmaysanmi? A, nima? Tangalar berish? Manda tangalar yo'q, o'zim avtobusga ketyapman-u. E, qanaqasiga sanda yo'q bo'ladi? Boy odamga o'xshayapsan-u, ko'rinyapti. Ha, agar man hozir boy bo'lganimda taksida ketayotgan bo'lardim. Ну, agar unaqa bo'lmasa mayli, unda san mandan зажигалка sotib ol. A, nima? Nima qilaman man bu зажигалка ni? Yoki зажигалка sotib olasan, yoki sanga yomon bo'ladi. A, yomon bo'lmaydi manga. Man hozir militsiyaga telefon qilaman, tushundingizmi? O, telefoning chiroyli ekan. Mayli, hech qanaqa militsiyaga qilish shart emas, ketur. O, ana shundoq bo'lsa, mayli, man unda ketdim. Boshqa mani ko'zimdan chiqmang, xo'pmi? Hammaga salom, bolalar. Mani ismim Kompot, mani yangi videomga xush kelibsizlar. Man videoni boshini bunaqa qilib boshlayman deb o'ylamagandim. Ну, shunaqa bo'lib qolishiga to'g'ri keldi. O'zim ham shaharga keluvdim-da, qanaqadir g'alati joyga kirib qoldim. Borib tezroq chiqib ketgim kelyapti bu yoqdan. Qanaqadir g'alatiroq joy ekanda, borib вообще yoqmadi lekin manga bu yoq. E, to'xtanglar, man bu bino haqida eshitgan edim. Bu ani yangi militsiyalarning joyi-yu. Lekin ajoyib bo'libdi-ya, qanaqadir g'alati joyga qurib qo'yishibdi. O'zinglar ko'rdinglar hozir nima bo'lganini ani odam bilan. Mani to'xtatib, nimadirlar pul talab qildimi, зажигалка sotib ol dedimi. Aytgancha зажигалка sini qaytarib bermayman, mayli, hech nima qilmaydi. Yana qaranglar, bu yoqda moshinaligini ham mana bu yerga bekitib qo'yishibdi, hech kim o'g'irlab ketmasligiga. Bu yoq lekin ajoyib mahalla ekan boru. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum, sizga qanaqadir yordam bera olamanmi? A, yo'q, yo'q, assalomu alaykum. Man остановка ga kelyotgandim, уже kelyapman ham остановка ga. Ha, man siz banglatayotgan olib keldingiz deb o'ylayapman. A, qanaqa banglatayotgan? Bugun уже 10-marta hammalar kelib banglatayotgan berib ketyapti. Borib kimdir banglatayotgan sochib yurgan ekan ko'chada. Agar sizni ham yo'lingizdan chiqib qolsa, 102 qiling, biz сразу yetib kelamiz. O, mayli, o'zi kim sochib yurgan ekan, unda mayli, agar yo'limdan chiqib qolsa, militsiyaga qilaman. To'g'ri qilasiz, bizaga telefon qilib biz сразу yetib kelamiz. Ha, bo'ldi, rahmat. Hozir man avtobusga ham kech qolmay, o'zim 13-qishloqqa ketyapman man. Ha, 13-qishloqgami? Oxirgi avtobus уже o'tib ketdi, ertaga keyingisi keladi. Voy, yo'g'-ey. Obbo, ne man o'zi o'sha bilan gaplashdim ham, ulgurardim o'sha bilan gaplashmaganimda. Endi пешком ketishim kerakmi qishlog'imga? Voy, yomon bo'ldi-da. Nimagayam gaplashaman man o'sha bilan? Endi man пешком ketishim kerak, mayli, пешком ketishga to'g'ri kelar ekan, ertani kutib o'tirmayman-u. O'zi qayoqqa ketish kerak edi? O'nggami yoki to'g'rigami? Manimcha, to'g'riga ketish kerak edi. Да, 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 to'g'riga ketish kerak. Voy, endi hozir man rissayam ko'p yurishimga to'g'ri kelarkan. Taksiga pulim yo'q-da o'zi boru. Eh, mayli, пешком ketishga to'g'ri kelarkan. O'rmonlardan ham o'tishim kerak, judayam ko'p yurishimga to'g'ri kelarkan, mayli. Стоп, стоп, стоп. Bilaman, siz hozir mani kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. A, mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. A, siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Man tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Voy, manimcha, man yo'qolib qoldim-da, boru qayerdaligimni ham bilolmayapman. Qanaqadir o'rmonga chiqib qoldim. Voy, nima qilaman endi man? O, mana bu yerda suv bor ekanmi? Manimcha, o'sha tarafga o'tishim kerak edi. Hop, qayoq tarafda? Manimcha, boru o'sha to'g'rirog'iga o'tish kerak edi. Hozir endi nima, suvdan sakrab o'tishim kerakmi? Qanichi, oppa, voy, tezroq, tezroq chiqamiz. Oh! Voy, ana bo'ldi. Kiyimim ham ho'l bo'ldi endi. Boshqa ilojim ham yo'q edi, o'tolmas edim unda boshqa, mayli. E, to'xtanglar, bu yoqda banglatayotgan nima qilyapti? Banglatayotgan nima qilyapti ekan bu yoqda? A, yo'q, to'xtanglar, aytgancha manga militsiya aytgandi, agar yo'lingizdan banglatayotgan chiqib qolsa, сразу bizga telefon qiling deb. Aytgancha endi man hozir militsiyaga telefon qilaman. Hoy, to'xtanglar, mani telefonim qani? Voy, anavi mani зажигалка berayotganda telefonimni o'g'irlab olganmidi? Voy, voy, yo'q, yo'q, man endi u yoqqa borolmayman, judayam ko'p yurdim-u. Voy, endi man nima qilaman? Зажигалка sini nima qilaman man? Judayam zo'r, man yo'qolib qoldim, qanaqadir o'rmondaman, telefonim ham yo'q, yana yo'limdan qanaqadir banglatayotgan chiqib qoldi. Judayam zo'r kun bo'ldi lekin bugun. Voy, endi nima qilamiz biz bu yoqda, tushunmayapman boru. Qanaqadir qilib telefon qilish kerak, lekin telefonim yo'q-da. Yoki banglatib yuboraymikin, hech nima qilmaydi, to'g'rimi? Baribir militsiyaga telefon qilolmayman. Qanichi? Ajoyib bo'ldi-yu, qaranglar. Mayli. Vau, to'xtanglar. Bularham banglatadiganmi? Vau, qanaqadir tillali, chiroyli ekan, qaranglar. Buniyam banglatib ko'ramizmi? Baribir militsiyaga telefon qilolmaymiz, to'g'rimi? Banglatsak hech nima qilmaydi baribir, to'g'rimi? Так, mayli. U Vau, to'xtanglar, qaranglar, menga nimalar tushdi. Vau, изумруд lar, qanaqadir yana kiyim ham tushdi. Vau, qarang, menga nima tushdi. Mayli, sen baribir tushunmaysan-u. U, ну, bu yirtiq ekan, mayli, hech nima qilmaydi. Kelinglar bundachi. U bundan ham narsa tushdi. Bundan qaranglar, otishga narsa tushdi. Vau, endi mana shunaqa ota olmayman man har qayerga. Mayli, hozir otmay tura qolamiz. Mana bu yerda yana bor ekan, qaniychi. Kelinglar, buni ham ochib ko'ramiz. Bu yoqda qaranglar, qilich tushdi, ovqat ham tushdi. Vau! Endi mana shuni olamiz. Hop, endi mana shuni mazza qilib yeb olamiz. Judayam zo'r ekan lekin mazasi. Kelinglar, endi keyingilarini ham shunaqa ochib chiqaramiz. Bundan esa non tushdi. Mayli, endi men o'zimga zo'r buterbrod qilaman. Так, yana oxirgisi qoldi. Nima deb o'ylaysiz? Bundan nima tushar ekan? Так, to'xtanglar. O, bundan yana kiyimlar tushdi, qaranglar. Vau, man чётко kiyim oldim, qaranglar. Mayli, ketdi unda. Menga lekin yoqdi borib, bilmagan ne milisa bizga telefon qilinglar degan ajoyib narsalar ekan-u bular. Yana bittami? Nima qilamiz? Buni ham ochib ko'ramiz ham. Qaranglar, mana bunaqa rang-barangli, радуга li ekan. Yoki qanaqadir tuzoqga o'xshayapti bu boru. Agar tuzoq bo'lsa-chi, nima qilamiz? Ochib ko'raveramizmi? Lekin yomon qiziqib ketyapman-da boru. Baribir milisaga ham telefon qilolmayman-u boru, to'g'rimi? Mayli, bitta anaqa qilib ko'ramiz, ko'ramiz nima bo'larkan. Так, bundoq uzoqroqga qochamiz. Так, vau, vau, ko'rdinglarmi qanaqa yonganini? Ajoyib ekan, lekin boru judayam qiziqarli narsa ekan. Ну, lekin bundan hech nima tushmadi, oddiy bang'illaverdi. Зато ko'rdinglarmi qanaqa yonganini? O'zi buni tashlagan odam yaxshi, rosa yaxshi odam ekan, ko'ryapsizlarmi? To'xtanglar, mana bu yerda yana bittami? Voh, man buni bilasan deb o'yladim. Qanaqadir katta tovuqmi deb o'yladim, lekin qaranglar, bu ham bang'illatayotgan ekan. Buni ham ochib ko'ramiz, to'g'rimi? Hech nima qilmaydi-yu. Так, kelinglarchi, mayli, baribir milisaga telefon qilolmaymiz, qanichi. Vau, qaranglar tovuqlarni ko'pligini, vau, kichkina-kichkina tovuqlar, voy. Tovuqlarga og'ridi-yu manimcha. Lekin ajoyib bo'ldi, qaranglar, shuncha tovuqlar tushdi. Tushunmayapman-da, boru ne milisa bunaqa degandi, bizga telefon qiling deb. Qaranglar, menga изумруд lar tushdi, har xil narsalar, ovqat, tovuqlar mana bunaqa. Tushunmadim lekin man boru. Vo, to'xtanglar, mana bularni qaranglar, rangi chiroyli ekan a. Judayam chiroyli ekan. Nima deb o'ylaysizlar, nima tusharkan bundan? Voy, olmasizlarmi? Man bularni olaman. Voy, menga bular rosa yoqadi. To'xtanglar, buni ham olamiz. Manda уже 32 ta алмаз bo'ldi. Man ishlab ham hech qachon bunaqa topolmaydim-u. Mana bitta oddiy mana bularni ochib chiqqanimga beryapti. Voy, bularni ham olamiz. 46 ta bo'ldi уже. Buni ham olamiz. Так, endi oxirgisi buni ham olamiz. Voh, алмаз larni почти 64 ta, bitta стак алмаз, 60 ta алмаз. Man hech qachon buncha topolmas edim, lekin boru judayam zo'r bo'ldi. Voh, bilmayapman-da, boru ne milisalar bunaqa degan. Так, mayli, bu yoqda nima ekan? Lekin bugun mani tug'ilgan kunim emas. Qaranglar, mana bu yerda qanaqa rang-barangli narsalar bor ekan. Mana bunaqa шарик lar bor ekan. Mani tug'ilgan kunim emas lekin bugun, bilasizlar-yu. Nima qilamiz? Ochib ko'ramizmi buni? Kelinglar. Vau, ko'rdingizlarmi? Judayam zo'r narsa tushdi-yu. Yoki nima, bugun sani tug'ilgan kuningmidi? Man bilan nega gaplashging kelmayapti? Mayli, gaplashma, sen gaplashma. Zo'r emas man gaplashishingga. Hop, mayli, ketdik, ko'ramiz endi. Manimcha tugagan bo'lsa ham kerak. Yo'limdan ham chiqayotgani yo'q-u. Voy, mana buni qaranglar, qanaqa kattaligini. Vau, qaranglar buni. Nima qilamiz buni? Lekin bu, qaranglar, judayam katta ekan, qizil yana. Mana nonni olay, даже qornim ham ochib ketib qoldi mani. Vau, judayam chiroyli ekan, lekin qanaqadir qo'rqinchli ekan bu yana boru. Nima bu bunaqa qizil yana? Nima bu bunaqa katta? Mana qaranglar, mana bilan solishtirganda ikkita mandagi chiqadi-da, qaranglar. Judayam katta ekan, lekin boru buni endi nima qilamiz? Bang'illatib ko'ramiz ham. Lekin odam qanaqadir yomon qo'rqyapti-da, boru yana bu yoqda mana bunaqa знак ham yopishtirib qo'yilgan ekan. Yo, yo'q, qanaqadir tuzoq bo'lsa-chi, yo bang'illatmay qolaman man. Undan ko'ra ketganim yaxshiroq, to'g'rimi? Ha, yo'q, tegmay qolay unda man bunga. Lekin voy, lekin nima qilaykin? Baribir milisaga ham telefon qilolmayman-u, to'g'rimi? Agar qanaqadir zo'r narsa tushib qolsa-chi bundan, алмаз, изумруд lar, nima deb o'ylaysizlar, ochib ko'raymikin a? Ya, mayli, ochib ko'raveraman. Baribir milisaga ham telefon qilolmayman, to'g'rimi? Mayli, bitta unda ochamiz-da, bosamiz-da, qochamiz unda, так. Mundoq unda bosamiz-da, bo'ldi, bang'latamiz. Voy, ne bu bunaqa yonib ketyapti? Voy, man ketdim. Qochdim, qochdim. Ne bu bunaqa yonib ketyapti? Qayerdaman man? Qarang, mana manimcha, bu уже uyg'onyapti. Voy, qayerdaman man? Voy, tushunmadim. Ay, voy, oyog'im. Voy, qayerdaman man? Nega bunaqa boylanib ketganman? Man sizga aytgan edim-ku, agar bang'illatayotgan topsangiz, bizani chaqiring deb. Nega uni bang'illatdingiz? Ha, bang'illatayotgan aytgancha, man bang'illatgan edim-u. Man telefon qilmoqchi edim, просто telefonim yo'q edi-da. Bang'illatish shartmidi? Unda qochib ketsangiz bo'lardi-yu, nega qochib ketmadingiz? E, boshida menga judayam zo'r narsalar tushdi-da, изумруд lar tushdi, har xil narsalar tushdi, алмаз lar tushdi. Keyin uniyam bang'illatib ko'rgandim, shuni. Boshida sizga judayam zo'r narsalar berishadi, алмаз lar berishadi, изумруд lar berishadi. Keyin bitta bang'illatasiz, bo'ldi, judayam yomon bo'ladi. Ko'rdingizmi, nima ahvolga olib keldi bu sizni? Ha, oxirgi eslayotgan narsamdir, bang etdi, bo'ldi. Bang'illash shunaqangi katta bo'ldiki, bizga shundoq uzoqdan eshitildi-da, сразу yo'lga chiqdik. Voy, bekor qilmanda o'ziyam boru. Ay, oyog'im. E, o'tiring, nemam кровать ga nega turib oldingiz? Mumkin emas sizga. Mayli, o'tira qolaman unda. Voh, bolalar, yomon qilman lekin shuni bang'illatib boru. Boshida ko'rdinglar-yu, menga изумруд, алмаз lar berdi-da, keyin mana shuni bang'illatuvdim. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa ahvolga olib keldi bu mani. Hamma yog'im bint bo'yotibdi endi, mani boshlarim ham, hamma yog'im. Voy, yo'linglardan chiqqan narsani bang'illatmanglar, sizlarga bu mani judayam katta tavsiyam. Ho, yomon bo'ldi lekin boru, boshqa hech qachon man bang'illatmayman. Ну что, bolalar, agar bugungi videom yoqqan bo'lsa, hammanglardan layk kutib qolaman. Keyingi videoni kutib qolaman. Xayr.